Hamaga assalomu alaykum. Ko'pchiliklar kommentariyaga yozibdi, sanam katta-katta blogerlarga o'xshab birorta kattaroq muammolarni olib chiqqan odamlarga foydang tegsin deb yozibdi. Otabek Sattori degan blogger bo'ldi, buni hamma taniydi. O'sha inson juda katta-katta muammolarni xalqqa olib chiqarib ko'rsatgan payt, videolarini qo'ygan payt ko'pchilik insonlar maladdes, gazini bos, bizar paddeshkada yo'q bu yo'q deb yozib tashlagan. Bu mana shu inson nima bo'ldi? Mana ketdi. Hali kommentariyada gazini bos degan insonlar kim paddeshka qildi, kim yordam berdi? Ko'pchiliklar odamni purkaydi-da, ko'taradi. Davay, davay gazini bos deydi, boshga bitta problema tushgan payt yo'qolib qoladi. Tushunyapsizlarmi? Men ham qo'limdan keladi katta-katta muammolarni olib chiqarib, to'rdona promotor ishlash, podpischik yig'ish uchun katta muammolarni olib chiqarib. O'sha ko'pchilik blogerlar o'zi bexdan muammo olib chiqadi, bexdan qaltirab o'tiradi, yetta bir prichena bo'lib, bir narsalar bo'lib qolmayin ekan deb qo'rqib o'tiradi, to'g'risini aytsam. Xo'p, o'sha muammolarni olib chiqdim. Erta problema bo'ldi. Yonimga hech kim qolmaydi, mana shu narsani bilaman-da. O'shaning uchun menga u kerak emas. To'rt dona promotor uchun, like uchun bunaqa katta muammolarni olib chiqarish bizga to'g'ri kelmaydi. Mana shundoq ham qo'ygan videolarimni o'zi promotor like yig'yapti. Menga lishni problema kerak emas. Duxpux deydi. Mana duxu bor inson qayerda o'tiribdi? Duxu bor insonlar kim borib yordam berdi? Nechta duxu bor inson borib oldiga turib, paddeshka qilib yordamini tekkazdi. Qani aytinglarchi? Duxdan gapiradi, paddeshka uyobi. Odam bir ozgina aqlini ishlatish kerak. Tilim bor ekan, mansabim bor ekan, hurmatim bor ekan deb har joyga borib burnini suqavermaslik kerak. Oxir burnini kesib qo'yadigan insonlar chiqadi mana shunaqa. O'shaning uchun davlat ishchilari bilan hazillashmaslik kerak. Davlat ishchilari bilan hazillashmaslik kerak. Davlatda bo'ladigan ichki muammolarda 4 dona like va podpiska uchun tashqariga olib chiqarib, doston qilib, uni orqasidan bitta problemaga uchrab tamom bo'lishdi. Kimga keragi bor? Boshqa blogerlarni bilmadim-u, shaxsan menga kerak emas-da jigarlar. To'g'risi och qarnim, tinch qulog'im. Bizni videolar shundoq ham udar ketyapti. Gazini bosinglar jigarlarim, adduş.